Так, 2025 yil 15 dekabr, hurmatli kuzatuvchilar, Gurlan 90 bo'yoq Anar do'konining o'rni yo'lning, sentral yo'lning bo'yida. Так, navbatdagi obyektimiz, xudo xohlasa, foydalanishga qabul qilish, dokument, hamma hujjati bitdi, remont ham tayyor bo'ldi, bitdi. Так, bu yerimiz общий площадь 220 kvadrat. Birinchi etaji, podvali и плюс 220, jami 440 kvadrat yer. Так, xohlasangiz, sotib beramiz, bo'lmaydigan bo'lsa, ijaraga beramiz. Sotadigan bo'lsa, kvadrati 5,5 million so'm. Podval ham hisob kitob etamiz. Agar ijara oladigan bo'lsangiz, har aynasi, masalan, 1,5-2 million so'mdan ham gaplashamiz, olishingizga qarab. Xohlasangiz yarısini, xohlasangiz bo'lib beramiz. Ikki aynani birdan bo'lsak bo'ladigan bo'lsa, har aynani bo'lsak. Ish qilib, xullas, sizning talabingizga qarab bo'lib, remont etishmi, любой xizmatini qilib beramiz, xudo xohlasa. Ish qilib, muhimi, biznesingizni aylantirishga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Agar tayinli biznes bo'lsa, qo'ldan kelgancha 1-2 so'm pul tugib, rivojlantirib beramiz. Podval ham bor, законный, mana. Ichini ko'rsatib o'tamiz. Sirtda полный travertindan bo'lgan, aynalar каленый ayna mana. Midada podvalga tushish qismi bor. Bu yog'imiz mana мрамор. Bu yog'imiz fandus ham bor mana, to'g'risi chiqmaga награда lar chiqish uchun. Bu yog'imizda mana har neda vanna санузел i bor. 3 do'konga bo'lindi dedik, mana bu yerda bir vanna санузел i, lekin полный площадка bo'lib turibdi bemalol. Endi vanna санузел sal-sal remont etib beramiz. Bo'lmasa, remont etadi, kelgan odam, gaplashib olamizda, xullas. Bu yog'imizda da vanna санузел, bu yog'imiz площадка yeri, eng keng yeri bu yer. Xullas, bemalol ijaraga yoki sotiladigan bo'lsa, murojaat telefonlarda qoldiramiz. Sotiladigan bo'lsa, 5,5 million so'm, ijara bo'lsa, 1 million, 1,5, 2, 3 million. Gaplashaveramiz og'ayingizga qarab. Bemalol murojaat qilasiz, telefonlarda qoldiramiz, ishingizni bitiramiz.